Zo'rmi? Charchamayapsizmi? Mazza qanday? Zerikish yo'qmi? Qanday? Boyterakdanmi? Yaxshi, zo'rmi? Ha, Boyterakdanmi? Boyterakdan, Aliyevlardan. Ardomulla Rahmalini katta o'g'liman. Aka, bu mahallamizdan gruppa ochilgan, Ehson gruppa. Shuni sizga ham bir ulashaylik, bir bayram oldi shu kishini ham bir holidan hol ahvol so'raylik degan maqsadda keldikda. Shu Boyterakni xalqini, elni nomiga bitta duo qilasiz, sizga bozorlik qilib kelganmizda maydachi. Sabır. Sağ olun. Rahmat, Boyterak xalqiga ham rahmat. Amin. Hozir mayda chuydalar tushiramiz. Juda ko'p narsa bor. Bugun bizlarga ko'p odamlar keldi-ku. Mana Boyterak xalqimizdan minnatdormiz. Mana shu oilalarga yordam qilyapti, pul berishyapti. Shuncha sovg'a, salom, bu nima deydi? Xalqimiz nomidan pul yig'dik, olib keldik. Minnatdorligingiz bo'lsa, Rahmat. Boyterak. Rahmat, sog' bo'linglar hammalaringiz. Hammalar bayramli yetkazsin. Ming rahmat hammalaringizga. Pul berganlarga ham. Rahmat ham pul bersin. Давай, ketdik.